Elektrolitik disotsiyalanish 26-chi test o'zbekcha to'plamda, 25-chi test ruscha to'plamda. Alyuminiy nitratning 200 molekulasini tutuvchi eritmada disotsiyalanish oqibatida hosil bo'lgan anionlar soni disotsiyalanmagan molekulalar sonidan 480 taga ko'p bo'lsa, disotsiyalanish darajasini foizda hisoblang. Alyuminiy nitratni disotsiyalab yozib olamiz birinchi. Alyuminiy nitrat disotsiyalansa, alyuminiy 3 plus ioni va 3 ta ion NO3 minus hosil bo'ladi. Demak, bu yerda aytibdi 200 ta molekula bor edi. 200 ta molekuladan x tasi disotsiyalandi. Bunda 1 moldan 1 mol chiqyapti alyuminiy, 3 mol chiqyapti NO3. Demak, x moldan x mol hosil bo'ladi. Alyuminiy ioni 3x mol hosil bo'ladi nitrat ioni. Demak, ortib qolgan, disotsiyalanmasdan qolgan molekulalar alyuminiyda x bo'ladigan bo'lsa, x disotsiyalangan bo'lsa 200 dastlab jami olingani ayirsam 200 minus x bu qoldi. Disotsiyalanmasdan qolgan molekulalar mana shunga teng. Va 3x bu disotsiyalanishdan hosil bo'lgan ionlar, anionlar. Demak, disotsiyalanishdan hosil bo'lgan anionlar disotsiyalanmagan molekulalar sonidan 480 ga ko'p. Demak, bu tomon 480 ga ko'p hozir tenglik teng emas. Teng bo'lish uchun kam tomonga 480 ni qo'shaman. Endi tenglik teng bo'ldi. Minus x ni bu yerga plus qilib o'tkazaman. 4x bo'ldi bu tomon barobar 200 ga 480 ni qo'shsam 680. X teng 170. Demak, agar 200 ta olingan hammasi disotsiyalansa 100% bo'lardi. 170 tasi disotsiyalangan ekan hozir bu 85%. 85% B variant.